Salom. Qog'ozga imzo cheking. O'tiring, marhamat. Tavsiyanomangiz bormi? Ha, tavsiyam ko'p. Sizni eshitaman. Imzoyingiz kerak. Yordam puli berishlari uchun 3 ta joydan raddiya olib borishim kerak. Yordam puli deyin tushunarli. Lekin hayotda boshqa maqsadingiz yo'qmi? Albatta bor. Mana ulardan biri. Go'zal Hurliqo. Voy, Magali. Bir daqiqa vaqting bormi? Nima ekan? Xavotirlanma, o'zing bir ko'r. Xo'sh, nima? Mana vannam bor. Qara. Endi bu yerda cho'milishimiz mumkin. Ikkalamiz ham sig'amiz. Turli tuzlar, gellar ham bor. Mayli. Ha, albatta. Mayli, boshladik. Unda cho'milamiz, marhamat. Sen ham cho'milasanmi? Ajoyib. Mana bir pasda tayyorman.